Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Hojon tuzumisiz? Charchamayapsizmi? Men blogerman. Bizda ozgina Bag'dodga keldik, ozgina ehsonimiz bor edi. Buni oling. Buni oling. Ya, buni oling, o'yinimiz ham bor. Buni oling. Obodonlashtirishni ishlaysizmi? 1 dan 30 gacha necha son yaxshi ko'rasiz? Ayting, necha son? 7 son yaxshi ko'radi. Mana pulimizdan xohlagan tarafingizdan sanab ko'ring. Bu yerda 2000 so'mdan 200 minggacha bor. Yana omadingizni sinab ko'ramiz. Juda ham xijolat. Ya, xijolat bo'ling. Sani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 ming chiqdi. Ana, qarang mana. Mana shu 7-chisi, mana sizniki bo'ladi. Oling buni. Rahmat. Oling shuni. Men o'zi aslida to'g'risi sizni 200 ming yutishingizni xohladim. Buni ham oling. Ya, oling. Bugun borib maza qilib uyda xarajatlar qilib bo'ladi. Duo qilib qo'ying. Amin. Odam kayfiyatini ko'tarish ham, hattoki bitta salom berish ham odamning qancha kayfiyatini ko'taradi. Xursand bo'ldingizmi? Xursand bo'ldim. Sog' bo'lsin. Umrlar uzoq bo'lsin, baxtlar butun Amin. bo'lsin, omadlarini bersin. Amin. Shunaqa chiroyli qiziqarli ko'rsatuvlarni ko'paytiraverasizlar. Siz o'zingiz nima? Alloh akbar. Rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat.